بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هندستان سياحتمزنى نوبتدىكى كۈنىدە داۋام ئېتىپمىز. بۈگۈن خوسپىتالدىن خوتېلگە قاراپ كېتىپمەن بۈگۈن. يەنى bu keç hospitalda kaldık yani. Doktor Honan'ın özü de kaldık. Benim ağrımızda karab çıkış gereği buldu. Şimdi otelde hastalarımız koyan organik eti yapıyoruz. Şimdi yoldaşlarla yapış bir teylik dedik. Taksisimiz. Hello. Haris Kaşap. What's your name? Haris Kaşap. Haris Kaşap? Yes. Yes. Haris Kaşap taksis bulan. Ketiyapmiz. Bu joyda Yandex yo'q, Yandex yo'q. Lekin boshqa bitta qanaqadir kompaniya bor ekan, shuni taksisi xizmatimizda. Ko'chalar juda to'g'risini aytsak, xaroba. Xarobaki yaxshi qimmat, o'ta qimmat uylar ham bor. O'ta raso joylar ham bor. Mana chap qo'l yo'li bilan ketyapti hozir chapaqa. Hozir qaysi qo'l? Bu o'ng qo'l. Sizlarga chap qo'l ko'rinyapti shekilli. Sizlarga bunaqasi ko'rsatay. Hozir mana chap qo'ldan ketyapmiz, chap yo'ldan. Ko'chalarning ahvoli mana shu. Mana do'konlar. Do'konlar va shu yerda uylar ham chiqib qoladi. Mana shu yerda uylar bor. Mana shahar shu. Gorogram degan shahar. Gastinistalar orada. Xullas, mana narsa tikib o'tiribdi bir kishi, bitta ovqat sotyapti. Ovqatlar har turli narsalar bor ya'ni. Soqol olyapti bittasi ko'chada. Sartaroshxonalar ko'chada. Xo'p. Undan tashqari odam juda ko'p. Odam juda ham ko'p. Kecha bir narsani aytmoqchi edim. Bu mana yonimda yurgan Salmon degan bola bu shahardan 900 km uzoqda qishloqda yashar ekan. 900 km uzoq qishloqda. Qishloqda aholi 8000 aholi bor dedi. 8000 aholidan 6000 hindular, 2000 musulmonlar ekan. 6000 hindular, 2000 musulmonlar. Birga yashashadi bitta joyda, ya'ni ular dinlar, e'tiqodlar turli bo'lishidan qat'iy nazar, lekin bitta qishloqda yashashadi. Shu qishloqda 2000 aholiga nechta dedi? Adashmagan bo'lsam 35 ta dedi shekilli. 35 ta masjidi bor. Nechta ham maktab dedi. Keyin katta bitta madrasa bor dedi. Madrasa 2000 aholi uchun qilishgan, bunga sharoitlar bor. Undan tashqari Hindistonni iqtisodiy, ya'ni faoliyati anaqasi, ya'ni turizmni jalb qilishligi ya'ni yuksak darajada turizm oqib kelyapti. Mana masalan deylik, bitta operatsiya uchun mana atrofimdagilar bilan ham solishtirib aytayapman. O'rtacha, masalan 1 soatlik, 2 soatlik operatsiyaga 4000, 4500, 5000 dollargacha pullar yotibdi. Gastinistalari ichlarida sharoitlar zo'r. Ya'ni ichlarini zo'r qilib qo'ygan. Tashqariga e'tibor yo'q. Mana bitta mana hozir ko'rsataman. Patinka tikyapti. Moylayapti boshqa. Uni shu ko'k narsa shu uy mana shu menimcha. Kimnidir uyi. O'sha yerda yashayapti odamlar. Mana bu yoqda tikuvchilik bilan shug'ullanyapti. Aholini quyi qatlami juda kambag'al. Quyi qatlam o'ta kambag'al. Lekin boylari o'ta boy, o'ta boy. O'sha endi ortopedist bilan shug'ullanadigan bolnitsada odam ochirib kelib yotibdi. O'sha har operatsiyasi mana shunaqa qimmat narxda qilib yotibdi. Shu chastniy, shu odamlarniki, shu davlatniki emas meni bilishimcha.
boylari o'ta darajada boy, ya'ni aytmoqchi bo'lganim. Yana Hindistondagi, ya'ni musulmonlar bilan boshqa din vakillari o'rtasidagi munosabat, to'g'risini aytsam, havaskalarli darajada. Harmen Sharma degan odam bor ekan, Google'ga qidirib ko'rsanglar chiqadi. O'sha ortoped Harmen Sharma. O'sha odam bilan tanishib qoldim. O'zbekistonliklar men haqimda unga nimadir degan ekan. Kelib olib meni quchoqlab olib, bu yoqqa bu yoqqa anaqa qilib yotibdi xullas. Sen deydi, O'zbekistonda yashar ekansan, seni falonchi o'zbeklar deydi. Gapirishdi deydi. Endi mubolag'a qilishgan xullas. Lekin aytibdiki, o'sha u hindu. Hindu odam Angliyada ya'ni dars berar ekan. Hindistonda Hindiston bo'yicha mediklar katta akademiklar orasida a'zo ekan, xullas juda e'tiborli odam. Aytyaptiki, o'sha aytyapti o'zidan o'zi. Bizda deyapti, insonga inson deb qaraymiz deyapti. E'tiqod, din, tushuncha, qarash, fikrlar insonni o'ziga tegishli. Unga biz aralashmaymiz. Biz insonmi? Insonga inson sifatida munosabat bildiraveramiz deydi. Xo'p, mana ko'chalarning ahvoli, yana ko'rsatdim. Ko'chalarning holati, o'sha burchakdagi uylarni ko'rayotgan bo'lsanglar, ana shu uylar, odamlar yashayapti shu joylarda. Tilamchi ko'p, juda ham tilamchi. Har astanovkada odamlar o'tirib tilamchilik qilib, lekin hali salfetka mana o'yinchoq, har xil narsalarni sotib yuribdi mana. Sotib yuribdi xullas. Narga anu qizcha mana tilamchilik qilib o'tiribdi. Mana bu menimcha bularning buti, har bittasi mashinasiga o'zini butini qo'yib olar ekan. Ya'ni e'tiqod erkinligi vaziyat shunaqa taqozo qiladi menimcha. Bu Hindistonni xabarlar bor, tarixda Bobur sulolalari fath qilgan bu joyga madaniyat, islom dinini kirib kelishiga juda katta hissa qo'shishgan. Shu davrlardan buyog'ida musulmonlar bu joylarga o'rnashib, o'zlarining dinlariga amal qilib kelishadi. Asosiy madaniyat shular orqali kirgan Hindistonga. Mana odamlarning uylari mana. Qaraylar uylariga. Mana shu uylar, mana shu uy. Odamlar mana shu joyda yashayapti mana. Qozon tovoqlari bor. Tug'iladi shu yerda, pasport, masport. Bu har turli ro'yxat, mo'yxat yo'q bularda. Topgani palatkada, topmagani ko'cha-ko'ylarda yotib yurib katta bo'lib ketaverar ekan. Uylarni ham quriyotchibdi. Ish joylarida ayollar ishlayapti. Ko'p joyda ko'rdim, ayollar g'ish tashib yurishibdi. Lekin rivojlanish darajasi mana uylar, mana shu uylar qaranglar, mana. Mana shu uy mana. Uyni kechqurun uy, kunduzi do'kon qilib olishgan. Ko'chadan ketayotgan odamlarga zaruriy bir narsalarni sotishadi, shunda kun ko'rishadi. Ekan mana ayollar g'ish tashiyapti, qarang. Mana shu g'ish ayollar tashib tushiryapti. O'rtada bitta katta hotel, yangisi qurilyapti. Buni katta-katta chastnoy odamlar qiladi. Hotelni bu yog'ida paratkadan odamlar oilaviy bo'lib yashayapti. Ya'ni shunaqa darajada. Ikki qutbni ko'rasiz, ya'ni vaziyatda. Ikki qutb ko'rinadigan joy. Mana sigirlar yuribdi, do'konlarga kirib ketaverar ekan. Sigirni haydab bo'lmaydi deydi. Haydasa shtraf qilar ekan. Mana yotibdi. Katta-katta sigirlar yotibdi. Ha, Salmondan so'radim, seni qishlog'ingda sigir go'shti yeyiladimi? Desam, yeyiladi bizda deydi. Bizda yeyiladi, lekin shaharda shtraf qiladi, yeb bo'lmaydi deydi. Haydab ham bo'lmas ekan. Tegmaydi u sigirlar. Bu joy qahramonlari. Ya'ni e'tiqodi shunaqa bo'ladimi? Shu joyda bir narsaga yana ahamiyat qarating. Xalq, insonlar mana shunaqangi joyda turli din vakillari bo'lishiga qaramasdan
birlikte, hamkorlikte yaşayıptı, rivojlanıyıptı. Doğru çöküş, o da pas derecede ahaliyen var. Lekin güçlü devletler sırası ya kadem koyu var yaptı. Mesela Hindistan, o şey, bütün dünyada atom mu var devletlerden biri hesaplanadı. Bu Hindistan ahalisinde medisina sahası dünyada yetekçi ordularına egalleydi. Mesela İsrail, Amerika, Hindistan deyiladi. Yoki Amerika, Japonya, İsrail, Hindistan. Yoki Germaniya ham qo'shish mumkin. Hindistan albatta bularning ichida bo'ladi. Hindistonning medisina sohasidagi yutuqlari juda katta. Ayniqsa apteka masalalari. Apteka masalalari dori shunoslik mavzulari Hindistonda zirvaga chiqqan. Dorilari juda sifatli hisoblanar ekan. Xo'p. Ya'ni o'sha davlatlar rivojlanishligi uchun birlik kerak. İçki istikrar gerek, içki istikrar. Adamların düşünceleri, fikirleri türlü bir işten katı nazar. Millet, yurt, gelecek için bitti. Hedefke karab, eğer intilinse, Allah Ta'ala o şey cemiyetini kaysi düşünceli bir işten katı nazar. Dünya matalarda da rövajlanacak imkan bir uğradı. Dünyada şuna hikin de. Meyveleri hakkında eğitim, cüdeyem şirin. Bananları yani acayip şirin. Keyin bu portakal deyimiz, portakalları yem cüddeyem şirin. Şimdi şu dakika joylayken havanı hadırı hararatı benimce 20 tur atrafları bu sekerek 20 tur 25 atrafı da hava bizdeki baharda bahar yok şeydi biraz çengdeyken havanı holati chang. Nima savollar bor? Hindiston aholisi 1 milyard 300 mingdan oshib ekan. Kecha men 1 milyard 400 ming atrofida duydim degandim. Shunaqa ekan. Havas qiladigan davlat emas deyaptilar. Ya endi havas qilishlik qanaqa ma'noda musulmon odam qatta bo'lsa yashayveradi, diniga e'tiqodiga amal qilib yashasa. Lekin bir ma'noda ko'p narsalari bizdan ya'ni o'rgansa bo'ladigan narsalari ham ko'p. O'sha birlik, birdamlik masalalarida. Havosida biroz shunaqangi noxush hid bor. Hid bor. Salom bergan birodarlarga va alaykum assalom va rahmatulloh. O'zbekistonimizning eng chekka qishloqlari ularning shahariga o'xshaydi. Bu gapda jon bor, lekin mana ko'chalarning ahvoli, shahar joylari shular. Hamma yoqda axlat, tozalash yo'q. Keyin yo'l harakati qoidalariga deyarli amal yo'q, bir-biriga qarab ketaverar ekan. Mashinalarni taqillatib, signal chalish ko'p juda. Osha ba'zilar aytardi, shaharlarning madaniyati yo'l harakati qoidalariga ko'ra ham belgilanadi. Qay darajada madaniyatli. Signal chalaverar ekan lekin. Ammo bir-biriga yo'l beradi. Bosib bermaydi. Hint ulamalar bilan ko'rishasiz. Allah nasib qilsa, lekin bizda bemorimiz oldidan ajralish imkoniyatimiz bo'lmayapti. Hozir endi 10 kun hargi perevoskay degan narsalar bor, shularni harakatda bo'lamiz. Sharoitimizga qaraymiz, albatta maqsadimiz bor, ulamolar bilan ko'rish rejalarimiz. Qisqa qilamiz, bo'lmasa muhim masalani keyinga qoldiramiz, bu ko'ramizda. Kargo o'xshaydi. Mashinalar sotilyapti. Xo'p. Ustoz hasaddan xalos bo'lish duosi bormi debdilar. Hasaddan xalos bo'lishni duosi o'zi avvalo hasadgo'ydan qutulishlik uchun alohida sura nozil bo'lgan.
lekin hasaddan qutulish turlari yo'llari o'rgatilgan. Hasad asosan bir insondagi ne'matga nisbatan bo'ladi. O'sha ne'matga nisbatan unda yo'q bo'lishligini istasa hasad bo'ladi. O'shaning uchun buni oldini olish uchun nima qilish kerak? O'sha kimdadir ne'mat ko'rsangiz, uni Alloh taolo unda ko'payishligini so'rash kerak. Ana duo qilish kerak. Alloh taolo mana shu bandanga bergan ne'matingni ko'paytirgin deyilsa, hasad ya'ni yo'qolar. Shayton oyoq osti bo'ladi. Tamagirlikdan qutulish kerak menimcha ustoz debdilar. Tamanoni galab ochguncha qol och. Tama bo'yi ko'rinmay bo'yidan qoch deb sufollar aytganlar. Boshqachalar ham nafasi bor ekan. Tamanoni galab ochguncha o'l och degan. Mana birodarlar ketishyapti. Murovey. Murovey'de hani karan yonada kımmat maşineler, yonada murovey'ler. Bitti murovey'ge 20 tane 15 tane adam çıkıp o gün. Hop, dolar kursa bu cayda 1 dolar 71 sent aka. Aeroportga kelib, aeroportda o'zida mabodo kelgan odamlar kurs almashtirishmasdan aeroportda 6000 dan olar ekan. 100 dollarni 6000 ga olar ekan. Aeroportda juda mahinatsiya ko'p ekan, ya'ni sim kartalarni ham shunaqa qilib sim kartani olsangiz 4 soat bo'lmas ekan, keyin ishlar ekan. Ya'ni olganingizda foydasi yo'q. Undan ko'ra shahar ichiga kirsangiz, shahar ichida yaxshi imkoniyatlari bor. Arzonga 15 dollarga bitta sim karta olsangiz menimcha yetadi. Har kuniga 1500 megabayt berar ekan. Har kuniga 1500 megabayt. Jonli efir qilsangiz bir kunga bitta 1500 ta yetadi, ya'ni suhbatlar, darslarga yaxshi, ya'ni o'zingiz ishlataman desangiz yetadi. Suhbatlashish VIP ekan, ya'ni hammas. Endi qolgan tarifini bilmadim, tashab ketyapti. Bundan keyin lekin shunaqa ekan. Aeroportda 22 dollardan oldi. Aeroportda xullas ko'p narsa bor. O'zimizning aeroportda ham kelayotganimda bitta shaharda suvni mana teskari ketyapmiz. Shahardagi suvni 1000 so'mlik suvni so'rasan 9000 deydi aeroportda. Bitta kofe, americano kofeni bir chashkasi 38000. Aeroportda. Ya'ni yotib qolguncha otib qol, ketib qolguncha shilib qol qilinar ekan. Aeroportdagi vaziyat shu. Mana shu narsadan qutulish kerak. Ya'ni xalqqa foydaliroq bo'lish uchun konkurensiyani yuzaga keltirish kerak. Monopoliyaning zarari xalqqa bo'ladi har doim. Shuning uchun monopoliyaga imkon bermaslik kerak. Bu gapni gapiryapmiz-ku, lekin hech yo'q gapiryapmiz. Amalan bo'lib qolar inshaalloh. Ha, yana bir mulohaza bor birodarlar. Tibbiyot sohasi bo'yicha, ya'ni Hindiston haqida gapirdim-ku. Tibbiyot sohasi bo'yicha bizda ba'zi muammolar yuzaga kelyapti. Ba'zi doktorlar, yaxshi mutaxassis odamlar O'zbekistondan ketib boshqa yerda ishlasam nima deysiz? Nima maslahat berasiz deb so'rayapti. Sabab bizda tibbiy soha egalariga juda yaxshi muomala bo'lmayapti. Oxirgi paytlarda ko'rgan bo'lsanglar, doktorlarni urush, odamlar urib, ularga nisbatan juda to'g'ri muomalani qilib tashlayapti. Va buni himoya qilinmayapti, deyapti endi u kishi. Nima bizga tavsiya? Aslida hamma ketib olsa, millatni kim o'ylaydi? Hamma ketib olishligi yaxshi emas. Millatni kim o'ylaydi, millatni? Mana shu mutaxassislar kelajagini o'ylash kerak. Finish? Yes. Medanta? Yeah, this. Yes. Yes. Good morning. Mhm.
Okay. Platinum. Call कर. Ride stop कर दे. Yeah. 181. Okay, let's see. Chance this money. चेंज दे दो चेंज खुला दे दो खुला हुआ खुला खुला चेंज दे दीजिए सर चेंज नहीं है ये चेंज इसमें से हाँ यस चेंज बुमाइ दे पुला क्या यस यस एच टर्स फिफ्टी सिक्सटी नहीं एक वन फिफ्टी यस this 90 81 yes okay thank you okay sir thank you very much Razmin bye bye sir thank you thank you hotel ga keldik mana biz hotel bu xullas taxminan bir 15 kilometrlik joy 15 kilometr joy 180 rupiyaga bo'layapti. Bulardagi mana bu tilamchilari ajoyib anaqa usul bilar ekan. Musulmonligingizni bilsa darrov gapiradi. Assalomu alaykum muslim alhamdulillah. Ya Rasululloh alhamdulillah. Menimcha o'zi muslim g'arib deyapti. Bular endi menimcha o'sha anaqa otinimi ya olgandan keyin yana so'rar ekan berdingki yana ber der ekan ajoyib xo'p mana hotelga kirib kelyapmiz bu hotelda mana butun rasmni qo'yib qo'ygan musulmonlar bilan ham muomalasi zo'r lekin o'zlarini butlarini rasmini qo'yib qo'ygan hay namaste hermana xo'p o bismillah bu yerda bilyard o'ynashyapti assalomu alaykum Minayn antum? Iraq, mashallah. Iraqi birodarlar. Iraqi birodarlar. Bular ham kelib bitta demak davolanishyapti. Mister, mister, klok. Kluch. Yes. Какой документ там у вас? 38. Oh, hello, mister. Hello, hello. How are you? Good. Bu kishi bu yerdagi menejerlardan kelgan kuni menga sim karta sotdi. Вот. Bu kishi menga sim karta sotdi-da, men kelgan kuni ya'ni pul bu darajada 500 rupiyani 50 rupiyadan hisoblab beribdim. 500 rupiyani 50 rupiyadan. Alaykum assalom. Beribman. Shunda taxminan bir 40 dollar urib qolgan menda. Keyin bu yerda Saifxon degan bir musulmon bola bor. U kelib vaziyatni bilib keyin buni bo'ldi. Yoqasidan ushladi. Nima qilyapsan sen? Turistga shunaqa muomala qilasan? Bizni mamlakatda bunaqa yolg'on informatsiya tarqat deyishiga sabab bo'lasan. 30 dollar, 20 dollar
pulni aldab nimaga olasan deb rosa chul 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 mul chul chul qilib gapirdi yana hinchasiga. Qaytib keldi keyin. Ha, xullas, o'sha tibbiyot masalasidagi birodarlarni himoyasi, ularning mutaxassisligi kerak. Biz o'qitishimiz kerak bolalarni. Shu Hindistonga kelib, shu yerda davolanayotgan juda ko'p bemorlar O'zbekistonga borish kerak kelajakda. Mana shuni o'ylash kerak. Tibbiy sohaning egalari shunga shug'ullanish kerak. Bugun juda katta musibatlardan biri hamma din masalasida. Din masalasida aralashib yotibdi. Lekin hamma o'zining sohasini qotirmayapti. Kecha bitta sharbatchi amaki kelib olib, dindan aql o'rgatyapti. O'zi sharbatchi. Dindan aql o'rgatyapti. Gapirsangiz tushunmaydi, mavzuni, ahamiyatini bilmaydi. Haligi ikkita shoirni anekdoti bor. Nima deydi? Ya'ni shogirdi ustoziga aytadi. Onchi domlani she'rini tushunmadim. Shuni tushuntirib bersangiz deydi. Desa ustozi o'qichi deydi desa, "Ey pari, kel menga qo'y boqma." Mana shunga o'xshagan xullas. Qo'y boqma degan joyi bor. Qo'y boqma, ya'ni qarama degan ma'noda endi. Deydi ustoz, shu shoir chorvachilikka qarshimi deb savol beradi. Nima? Qo'y boqma deyapti-ku deydi. Sizning ham dalilni men topaymi deb yozdim. Yomon joyga kelib qoldik. Ikkiga chiqib qopmiz. 303 deydik menimcha. Hay. Endi yaxshi. Endi yaxshi ishlayapti. Domlamisiz yo blogermisiz? Savolni qaraylar. Abdulloh Abdurahmon. Hop, xullas shu. Demak, biz tibbiy masalalarda ehtiyojimiz katta birodarlar. Hamma yaxshi biladi buni. O'shaning uchun tibbiy sohani vakillariga ko'proq imkoniyat qilib berishimiz kerak. Puli bor odamlar ularga pul tikish kerak, kelajagini o'ylash kerak. Bizning avlodlarimiz har doim bemorlik bor insonning boshida. Boshqa joylarga qatnab yurishlikdan qutulish kerak. Endi o'zimizda shu sohani egalarini yetishtirishimiz kerak. Bu nima bilan bo'ladi? Hamma tortishuv, har xil bahslarni yo'qotib, har kim o'z sohasi bilan shug'ullanishligi kerak. Shunda oldinga yurish bo'ladi. Hamma o'zining sohasiga javob berishlikka qasd qilsa, maqsad qilsa, masala yechiladi. Shuncha muammolarimiz turib, ash'ariy adashgan, maturidiy adashgan, ash'ariylar unga qarshi, maturidiylar bunga qarshi degan gaplarni qo'zg'ayotganlar, bu millatning kelajagini o'ylayotgan odamlar emas. Ichlarida o'zlarini eng haq odam deb da'vo qilib olishgan, o'sha kasallik bor. Biz haqmiz, qolganlar adashgan, ularga biz to'g'ri yo'l ko'rsatishimiz kerak degan vazifani yuklab olishgan. Shuning uchun qilayotgan ishlarida osmonu falakni da'vosi bor. Lekin ummatga foydami bu gap desangiz, yo'q, ummatga foydasi yo'q. Buni hamma biladi. Qiziqligi shular shu ixtilofni ko'tarib, butun musulmonlarni ichida bunga o'xshagan janjallarni ya'ni ko'tarishsa, ularga "Hoy, janjal ko'tarmanglar, bu masalada noto'g'ri qilyapsizlar" desak,
ixtilof qilyapsizlar deb bizga tashlashyapti. Uslub shu, qadimdan ham shunaqa uslubda kelgan bular. Ixtilofni ko'tarishadi, ixtilof qilma desangiz, ana ixtilof qilyapsan deydi. Tuhmat qilishadi, tuhmatlari uchun tuhmat qiladi, tuhmatlariga yetarli dalillar bilan javob bersangiz, ana sen tuhmat qilyapsan deydi. Xullas, shu Hindistondagi kichikroq bir safar bilan sizlarni xabardor qilay dedim. Alloh taolo shu qilayotgan ishlarimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Foydali ishlarga birodarlar shug'ullanaylik. Hammamiz o'zimizga foydali, farzandlarni foydali ishlarga yo'naltiraylik. Inshaalloh umrimiz yetsa o'zimiz rivojlanish kunlarini ham ko'ramiz. Bo'lmasa kelajak avlodga nimadir qoldirgan bo'lamiz. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي